Farishta turibdi-da, qarang. Hamma toshni olib qotib qoldi. Ey Allohning habibi, tosh urganda juda og'riydi. Kovushlaringiz qonga to'lib ketibdi. Nima qilib tashing bu sizni tosh bo'ron qilayotganlar? Buyuring, yer bilan yakson qilib tashlayman hozir deganda, yo dedilar. Ey Jabroil alayhissalom, siz meni payg'ambarligimni bilasiz-ku, ha? Ha, bular bilmaydi-ku. Ha, buni qirib tashlasam ertaga qotil payg'ambar bizning otalarimizni o'ldirib yuborgan deb aytmaydimi? Menga Alloh sabr bersin, Alloh himoya qilsin deganlarda, voy dod deyordilar Hazrati Jabroil alayhissalom. Men payg'ambarlar kelib mana shunaqa azob uqubat ko'rganda to'fon balosiga giribtor qilib yuborgan, shamol olib ketsin, qo'tir kasalga mubtalo bo'lib yo'q bo'lib ketsin deb payg'ambarlar qarg'agan, men shu ish qilgandim. Voy shunaqa sabrlimisiz? Bekorga Alloh taolo sizni habibim demagan ekan. Allohning rahmatlari bo'lsin. Ey rahim shafqatli ulug'.